AQSh Moliya vazirligi Rossiyaga tashqi qarzini to'lash imkonini beruvchi litsenziyasini yangilamaydi. Bu haqda xorijiy aktivlarni nazorat qilish departamenti saytida xabar qilindi. Litsenziyaning amal qilish muddati 25 may kuni Moskva vaqti bilan soat tongi 7:01 da tugadi. Bu qaror Rossiyani tashqi qarz bo'yicha ehtimoliy defaultga yaqinlashtiradi. Sanksiyalar tufayli Rossiya hukumati xorijiy banklar orqali investorlar AQSh dollarida pul o'tkazishda muammolarga duch kelishi mumkin. AQSh banklari va fuqarolariga Rossiya obligatsiyalari bo'yicha to'lovlar olish taqiqlanadi, deb ta'kidladi xorijiy aktivlarni nazorat qilish departamenti. Rossiya banki sanksiyalar tufayli xalqaro zaxiralarining yarmidan mahrum bo'ldi. Mart oyida Moliya vazirligi Rossiya umumiy aktivlari 640 milliard dollarga teng bo'lgan 300 milliard dollarni tasarruf eta olmasligini aytdi. Rossiya Moliya vazirligi yevro obligatsiyalarining bir nechta emissiyasi uchun rublda to'lashga tayyor edi. Ammo oxir-oqibat imtiyozli davr tugashidan oldin to'lovni chet el valyutasida amalga oshirdi.